Islomda sevgiga joy bormi deyish savol noto'g'ri. Muhabbat va sevgi islomda ichida turibdi o'zi aslida. Agar siz o'sha sunnatga muvofiq Rasulimiz alayhissalotu vassalamdagidek muhabbat qilyapman, qila olaman desangiz, mana bu muhabbat sizga muborak bo'lsin. Lekin muhabbat deganda hech kimni ko'ziga ko'rinmasdan nomahram bir joyda xilvatda ko'rishishlik aytilmaydi. Muhabbat deganda ikkita yosh bir-biriga nikohi bo'lmagan kimsalarni xilvatlarda har xil bema'ni ishlarni qilishlik aytilmaydi. Muhabbat halollik bilan nikoh ustiga quriladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan aytilingan hadis 14 asrdan beri aytilib kelyapti uyalmasdan. U zotdan so'radilar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kimni sevasiz?" dedilar. "Oyishani" dedilar. Jufti halolini aytdilar, "Oyishani" dedilar. Undan keyin kimni sevasiz? Yana.